Salom doktor, Klimiksda oyoq og'riydimi? Qanday mazlar tavsiya qilasiz? Klimiksda odatda osteoporoz yuzaga keladi, ya'ni suyaklardan kalsiyni chiqib ketish yuzaga keladi, natijada suyaklar og'rig'i bo'ladi ko'pincha. Agar sizda oyoqda mushaklar og'rig'i bo'ladigan bo'lsa, nevropatologga ko'rinishingiz tavsiya qilinadi. Suyaklarda og'riq bo'ladigan bo'lsa, buni Klimiks bilan bog'lash mumkin. Ginekologingizga ko'rining, u sizning holatingizni ko'rib, baholab, og'riqlaringizni nima sababdan ekanligini aniqlab turib, keyin shunga qarab muolajalarni belgilab beradi. Va doim aytib kelaman, universal dori-darmon yo'q bu dunyoda, ya'ni hamma kasallikka davo bo'ladigan shu sababli aniq dori nomini, ya'ni qanday maslahat qilasiz deyapsiz, aniq dorining nomini bemorni ko'rmasdan turib aytib bo'lmaydi. Buni to'g'ri tushunasiz.